Insonning dunyoga kelishiga sababchi ota-onasi bo'lsa, uning keyingi hayot yo'lida bilim olishi, kasb-hunar o'rganishida ustozlarning o'rni beqiyosdir. Bekorga dono xalqimiz ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alur deb ta'kidlashmaydi. Shu boisdan ham ustoz va murabbiylarimizga alohida ehtirom ko'rsatish maqsadida 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni sifatida mamlakatimizda keng miqyosda nishonlanadi. Shu munosabat bilan Qarshi shahridagi Abdulla Oripov nomli maktab-internati binosida harbiy qism xodimlari hamda nafaqadagi ofitserlar o'rtasida bayram arafasidagi tadbir anjumani bo'lib o'tdi. Tadbir davomida asosiy e'tibor harbiy qismning 6 nafar faxriy xodimlarini bayram bilan tabriklash, ularning zahmatkash xizmatlarini e'tirof etish hamda yosh askar yigitlarga ularning hayot tajribalaridan kerakli xulosalarni olishga qaratildi. Bu harbiy xizmatchilarga oziqa bo'ldi deb shu gapirilgan, o'tilgan xizmatlarimizdan, o'sh tajribalarimizdan kelib chiqib misollar qilib gapirdik va mana shu tadbirda mana Abdulla Oripov maktabida tadbir uyushtirilgan ekan. Bu tadbirda men o'ylaymanki, harbiy xizmatchi muddatli harbiy xizmatchilarga oziqa oldi deb o'ylayman. Vatan oldidagi o'z burchini sidqidildan bajarayotgan oddiy askarlarning 3 avlod vakillari uchrashuvdan olgan taassurotlari bir talay bo'lganligini ularning zavq-shavqqa to'lib gapirishdan sezishingiz mumkin. Bu orqali biz muddatli harbiy xizmatchilar o'zimizga kelgan kerakli bo'lgan bilim va ko'nikmalarimizni ustozlarimizdan oldik. Bu bilim va ko'nikmalar bizning kelgusi hayotimizda, xizmatimiz davomida kattagina ahamiyat kasb etib qoladi. Bu ko'nikmalar orqali biz o'z bilimlarimizni boyitdik va kelgusidagi xizmatdoshlarimizga ham bu yangiliklarni, bu eshitgan bilim va ko'nikmalarimizni aytib berib olishimiz mumkin. Ustozlarimiz bilan ko'rishdik. Ular bilan o'tkazilgan suhbatlar bizda boshqacha qanaqadir, nima desam, amaliy ko'nikma deganlarida bizaga ruhiy kuch bag'ishlashdi. Shuningdek, tadbirga yig'ilgan harbiy soha vakillari nafaqadagi ofitserlarning ham hayotiy, ham amaliy tajribalari bilan o'rtoqlashganlaridan keyin Abdulla Oripov maktab binosidagi shoirning muzeyi bilan yaqindan tanishdilar. Harbiy xizmatchilarimizni vatanga bo'lgan muhabbatlarini uyg'otish, yanada boyitish, yanada oshirish, ularni shu ona vatanga, xalqiga sadoqat bilan xizmat qilish ruhida tarbiyalash, qolaversa mana shu Abdulla Oripov she'riyatidan bahra olib, ularni yanada vatanga bo'lgan sadoqatlarini, o'sha ma'naviy, ma'rifiy bilimlarini oshirish maqsadida tashkil etildi. Har bir soha vakillarining bevosita ustozlari bo'ladi. Bu sharafli nomga har kim ham munosib ko'rilavermaydi. Shu sababli ham biz shogirdlari uchun mehrini berib xizmat qiladigan ustozlarimizni o'z vaqtida ardoqlashimiz lozim.